Assalomu alaykum, hurmatli internet foydalanuvchilari. Sizni yana bir bora internetdagi Oson Edu kanalida ko'rib turganimdan juda ham xursandman va biz ingliz tilini grammatikasini noldan o'rgatish darslarimizni davom etamiz. Va'da qilganimizdek, bizniki keyingi darsimiz artikellar mavzusi bo'lib, a, n va z artikellarini iloji boricha oson va sodda qilib tushuntirishni harakat qilaman. Sizlardan videoga like, kanalga obuna va qo'ng'iroqchani bosib qo'yasizlar. Biza kontentni chiqarishni davom etaveramiz. Demak, biz boshladik. Demak, ingliz tilidagi asosiy 3 ta artikel haqida gaplashamiz. Bular a, n, va z artikellari hisoblanadi. Ko'rib turganingizdek, bu 3 ta artikelni hozir sizlarga qoidalarini tushuntirmayman. A artikellarimiz so'zlarimiz undosh tovushlar bilan boshlanganida biz bu artikeldan foydalanamiz. En artikelini so'zlar unli tovush bilan boshlanganda foydalanamiz. Demak, mana bu a bilan n artikellarimiz undosh tovushlar bilan a artikeli bilan foydalanganida undosh tovushlar bilan boshlanadigan so'zlarga foydalanamiz. N artikelini esa unli tovushlar bilan boshlangan narsalarda foydalanamiz. Bularning ikkovida ham sanaladigan va bitta yagona narsalarga, birlikdagi narsalarga biz bu ikkita artikeldan foydalanamiz. Keyingisi the artikeli. Bu birlikdagi va ko'plikdagi narsalar uchun ham foydalaniladi va umumiy olganda dunyodagi yagona narsalar yoki biz nima haqidadir gapirayotganimizda aynan o'sha narsaning nimaligini bilgan holda o'shani ifodalayotganimizda ham biz the artikeldan foydalanamiz. Misol uchun bu degani aniq, ma'lum bo'lgan narsalar uchun. Demak, ushbu do'stga hammaga ko'rinyapti degan umiddaman. Ko'rinayotgan bo'lsa yozib olamiz do'stgani. Hamma ko'rinyaptimi? Ham yo'q bo'lsam kamera ham yo'q o'tadi-da shunaqa. Sizlarga ko'rinayotgan bo'lsa aytinglar, ko'rinmayotgan bo'lsa men ko'rsataman. Va endi biz bularga hozir misollar keltiramiz. Misol uchun o'chirib tashlaymiz. Nima endi biz ushbu artikellarga misol keltiramiz. Misol uchun
A cat. A dog. A book. Ko'p misollar keltirishimiz mumkin. A car. Mushuk, it, kitob, mashina. Endi enga keltiramiz misol uchun. An apple. An egg. An umbrella. An hour. Mana shu joyga e'tibor berishlaringizni so'rab qolardim. Biz boya nima dedik? Tushuntirayotganda unli tovushlar dedik. Unli harflar demadik. An hour yozilgani bilan an hour o'qiladi. Shuning uchun ham bitta en ishlatilib ketaveradi. Buni ham inobatga olib qo'yasizlar. Va yozib olasizlar. Men hozir o'zgarib o'chiraman. Siz bemalol videoni pauza qilib turib ko'rishingiz mumkin. Endi biz zga misol keltiramiz. Z nima dedik biz? Aniq ma'lum bo'lgan narsalar uchun dedik. Ma'lum bo'lgan aniq narsalar uchun. The sun. The moon. Endi mana hozir gap bilan misol keltiraman. The car. Be bought. Yesterday. Mana bu joyda, mana bu gapda the car we bought yesterday. O'tgan zamondagi gapimizda mashinaning oldidan kelyapti. Nimaga boya e-car dedingiz, endi d-car deyapsiz degan savol bo'lishi mumkin. Men bu gapda biz kecha sotib olgan mashinamiz deb aynan o'zimizni kecha sotib olgan mashinamizni nazarda tutayotganim uchun men the artiklini ishlatdim. Manimcha sizlarga yana ham bir tushunarli bo'ldi. Mana endi sizlarga yana ko'p misollar keltiramiz. Demak, bu artiklimiz en artikliga I ate an apple. Yana en artikliga she is an engineer. I have a book. Mana bu artikliga misol bo'lyapti. Endi hozir shuni z bilan yozamiz. I saw the book you gave me. Mana bu yerda endi bu d bilan yozilyapti. Kitob nimaga? Chunki bu aynan siz menga bergan kitobingizni ko'rdim degan mazmunda bo'layotgani uchun d bo'lyapti. Yoki bo'lmasam the teacher
is the teacher is speaking. O'qituvchi gapiryapti debdi. Qaysi o'qituvchi gapiryapti? Aynan o'sha bizlar hamma biladigan o'qituvchi gapiryapti. Shuning uchun bu yerda biz the artikeldan foydalanamiz. Hammaga tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Va biz endi monitorga qaraymiz. Monitorga qaraymiz va biz ekranni ulashamiz. Demak, hurmatli o'quvchilar, mana bu yerdan endi ham sizlarga ozgina men misol keltirishga harakat qilaman. Mana qoidalar bilan, balkim doskada hech kim yozolmagan bo'lishi mumkin, kimdir tushunmagan bo'lishi mumkin. Doskani ham o'tkazib qo'yamiz. Misol uchun mana qoidalar bilan keltirgan. Boya sizlarga aytib bergan. Artikelini birlikdagi sanaladigan otlar oldidan undosh tovushli otlar oldidan ishlatamiz debdi va misollar keltirgan. Menimcha sizlarga yaxshi ko'rinyapti degan umiddaman. Yana ham kattaltiraman. Keyingisi en artikelini sanaladigan otlar va unli tovushlar. Mana ko'rib turibsiz, mana the artikeli birlikda ham, ko'plikda ham ishlatiladi. Maxsus yoki qandaydir belgilangan narsalar the best deb sifat darajalarida ham aytibdi, the tallest debdi. Biz the artikelini juda ko'p joyda ishlatamiz va bu alohida katta mavzu. Buni ham sizlarga o'zim bir alohida mavzu qilib tushuntiraman. Menimcha juda tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Agar kimda-kim mavzuga tushunmagan bo'lsa, savollar bo'lsa, albatta mana Telegram kanalga link qo'yaman video ostida. Telegram kanalga o'tib, menga o'zlaringni savollaringni, takliflaringni berishlaring mumkin. Men bilan bog'lansanglar, men materiallarni ham ko'proq tashlab berardim. Shuning bilan ushbu videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Kimda-kim agar keyingi darsni kutayotgan bo'lsa aytib qo'yaman. Keyingi darsimiz raqamlar va sanalar haqida bo'ladi. Raqamlar va sanalar. Ushbu mavzuni ham chuqurlashtirib o'rgatishga harakat qilaman. Men iloji boricha oddiyroq va soddaroq tushuntirishga harakat qilaman. Bu albatta yana qaytarib aytaman, noldan baza qurayotgan insonlar uchun bu darslar. Bazangizni keltirib olganingizdan keyin kuchliroq darsga o'tamiz. Kanalga obuna bo'ling, videolarga like bosishni unutmang, kanalga qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr.